Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Hozir vodiylik ustalarimiz tomonidan travertin ishlarini qo'yib beramiz va telefon raqamlari, hammasidan xabarlari ofisiyada bo'ladi. Telegram lichkalari bemalol o'tib, batafsil gaplashib, narxlari va O'zbekiston bo'ylab xizmatlar mavjud va ishlarga baho berasizlar sizlar. Masalan, batafsil yozamiz. Hammaga sog'lik salomatlik. Kanalga obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Sog'lik salomatlik.